Andijon viloyatida Ichki ishlar vazirligi tarkibiy va hududiy bo'linmalari terma jamoalari o'rtasida sportning sambo va jangovar sambo turlari bo'yicha Ichki ishlar vaziri kubogi musobaqasiga start berildi. Maqsad xodimlarni jismoniy tarbiya va sport bilan muntazam shug'ullanishiga jalb qilish natijasida ular o'rtasida sog'lom turmush tarzini shakllantirish, sambo sport turi bo'yicha sportchilarning mahorat darajasini oshirish, kuchlilarni aniqlash hamda g'olib va sovrindor bo'lgan xodimlar orasidan Ichki ishlar vazirligi terma jamoasini shakllantirishga qaratilgan. Ma'lumot uchun 31 oktyabrdan 4 noyabr kuniga qadar o'tkaziladigan musobaqada Qoraqalpog'iston Respublikasi, viloyatlar va Toshkent shahri bosqichi chempionatlarida g'olib va sovrindor bo'lgan 250 ga yaqin sportchilar 7 ta vaznda kurash olib bormoqdalar.